18 yoshimda edi mani talqinimda. Sizlar uchun sog'lik uchun. Eshitamiz. Bir bahor bo'lganda beqaror edi, diliga ishq to'lganda beg'ubor edi, bir go'zal kulganda betakror edi. Bu olis 18 yoshimda edim. Bu olis 18 yoshimda edim. Jiydazor poyoni hech ko'rinmasdi, tonggacha kezardik, oy erinmasdi. Bizlarga baxt tilab qushlar tinmasdi. Bu olis 18 yoshimda edim. Bu olis.